Assalomu alaykum, sportchi sizlarni hayron qoldirishda davom etadi. Toping hozir biz qayerdamiz? O'ylashimiz topa olmaysiz. Sababi biz sizni hayron qoldirish, sizga eng zo'rlarini ilinish maqsadida ayni damda Eintracht jamoasi bilan birgalikda Yevropa Ligasi finaliga yo'l olgan vatandoshimiz Kozim Aripovni uylariga tashrif buyurdik. Ushbu jamoani qaysidir jihatda a'zosi va uning qandaydir qismi egasi sanalgan vatandoshimiz bugun uzoq davom etgan iltimoslarimizdan so'ng intervyu berishga rozi bo'ldilar. Bugun hozir ularni uyida mehmon bo'lamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Yo, va alaykum assalom. Yaxshisiz, qarshilasdan bardam o'qat. Keldik mana. Keling, keling, bo'ldi, nasib qilgani ekan, keling. Taqinagalarga qo'ymadik, sizlar uchun. Kelinglar. Bizga imkon bo'lsa shu birinchi Eintracht jamoasiga oid o'sha qanaqadir eslatmalarni, sizga nimandir anglatadigan narsalarni ko'rsatsangiz xursand bo'lardik. Kecha keldim mana. Sizga endi etina qilgan ekanmiz mana, kiring. Nima desam ekan, kamtorona o'zim ishlaydigan joyim. Bu siz ofisingiz ya'ni. Ofis emas, bir o'tiradigan joy, kabinetda gaplashib. Bu rasmni qancha tarixi bo'lsa kerak, shu yerga qo'yib qo'ygan ekansiz. Buni tarixi birinchi ligadan Bundesliga, ikkinchi Bundesligada o'ynardik, o'sha yili chiqqanmiz. O'shanda rasmga olib qo'yib qo'yganman. Shu har doim shuni meni eslatadi. Hozirgi bu yerda o'yinchilardan trap bor. Bitta trap desam bo'ladi. Keyin Rode meni hozirgi kapitanimiz. Bu yigit Germaniya terma jamoasida ham o'ynagan, Bavariyada ham. Bavariyada ham, Borussiyada ham o'ynagan. Bu PSG'da o'ynagan. PSG'ga sotdik, keyin men o'zim borib gaplashib PSG'ning prezidenti arablaydi. Как раз hayit namozi oldim, borib gaplashib arendaga olib kelganman. Qaytarib yana. Nosirali Xalayfi bilan. Yashin, to'ppa to'g'ri. Bular hammasi qolganlar ketdi. Men bu Alex Mayer en legendamiz. Mahalliy yulduz. Mahalliy yulduz desa ham bo'ladi. Oldin stadionimiz Commerzbank Arena edi, endi hozir shahar o'zi hokimiyati bizga yordam berib bu stadionni sotib oldik. Deutsche Bank bilan birga hamkorlikda hozir Deutsche Bank Park deb ataladi. Ya'ni bu klubni qo'lga kiritganingizdan keyingi birinchi g'alabangiz bu. Birinchi anaqa chiqqanimiz, ya'ni muddatdan oldin chiqqanimiz, shu rasmni olib qo'yganman mana shu tarix uchun qolsin deb. Hali Yevropa ligasida g'alaba qozongandan o'sha yili liga Yevropaga chiqamiz. O'sha yili birinchi yili o'zida Bundesliga chiqdik-ku, o'sha yili liga Yevropaga chiqamiz. Mana shu sezonda mana. Men aynan mana shu mavsumda bo'ladi bu voqea. Boshi mavsumda bo'ladi shu voqea. Hozir trenerimiz edi o'sha paytda Armin V degan trener. Keyin ketdi bu. Ko'p joylarda ishlagan, Stuttgartni chempion qilgan. Mana mana shu trener. Stuttgart 2008-yillarda ishlasam chempion bo'lganda, Germaniya chempioni. O'shanda shu odam trener bo'lgan. Bu mana endi sirasi mana bir borishdi. Ha. Ertasiga chiqarishdi. Ya'ni bu degani Sevilla bu yil obязательно, ну, то есть mashiyila. Ha, degani. O'z tarjimasiga. Ha. Hozir. Hozir. Mana bu o'sha paytda bu ham anaqa rasm o'sha paytda tushirgan edi. Bunga rasmga ham 6 yil bo'ldi, adashmasam 7 yil bo'ldimi? Bu paytda pivnoy kompaniyada Kronbacher degan kompaniya hamkorlar. Hamkorimiz, ha. Kit sponsor deyiladi. Mana bu boyoda endi nemischa yozilgan Haupt sponsor degan. Til haqida gap ketarga, adashmasam siz 7 tilni bilasiz. Ha, hammasida gaplashaman. Bemalol qoqilmaymiz. Bu bugungi avlod IQ'sini hisoblasa juda kam insonlarda uchraydi. Siz nemis tilida, ingliz tilida, rus tilida, o'zbek tilida va yana xitoy tili, turk tili yaxshi gaplashasiz. Gaplashaman bemalol. Nosirali Xalayfi bilan gaplashganingizdan ma'lum. Gaplashdim, ular bilan ham arabcha bilan gaplashdim, ozgina bo'lsa ham Qur'onlardan o'qib berdim. Xullas yo'q demadi, majlis bizga mana shu komandada kelgan anaqa. Va bu Kevin Trappni qaytgani jamoaga foyda ham keltirdi adashmasam. Juda katta foyda keltirdi, juda katta foyda keltirdi. Keyinchalik biz yana qaytarib uni o'zimizga oldik. Hozir juda ko'p joylardan zapros kelyapti, ya'ni sotasizlarmi, yo'qmi, yo'q. Endi unga biz aralashmaymiz. To'liqligicha jamoaga bergansizlar bu narsani. Scout degan odamlar bor, o'zi spetsialni agentlar bizda futbolni anaqada
Mendiyde, o şeyle sorgulanır. Adeta mesela bu ana no camp oynadığı ne kabul iş kere? Katalonya'da bugün baksdığı şeyler. Bu, ben bu sizge, bizden hadiye mi? Oh. Bu, abu, hakikate şu, no camp diye ne kadar? Bu işte tarihi galiba, uçuyor ki. Top patır mı ne? 14. yüzyılda bu birinci oyundu. Uçuyor ki diye o zaman bu ne mani isledi? Uçuyor ki cüda. Ağır oyun. Lekin bunaqa ağır oyun bo'lmadi. 3-0. To'g'ri, birinchi 3-0. Keyin 91 yilda o'sha 91 birinchi daqiqada mana qildik. Mana bu birinchi o'yinimiz. Ya'ni 1-1 bo'lgan o'yin. O'z uyingizda ham Barselona bilan durang o'ynagandingiz, yutqazmagandingiz. Yo'q, 1-1 o'yin. 1-1 bo'lgandi. 1-1 o'ynadik. Ikkinchi o'yinda shu mana hozir. Men shu yerda savol berib ketdik. Kataloniyaga bordingiz, o'sha Nou Camp to'lib toshgan, baribir Barselona hozir kuchsizlashgani bilan Xavi Depay var, yaxshi yulduzlar bor, sabab juda Abameyang, Abameyang bu Dembele. Baribir hali ham super klub, savol juda super. Shu savol bor edi, shu darajada ishonganmidinglar bemalol jamoa o'tishiga? Yo'q. Bu baribir surpriz bo'ldi. Bu hech kim shunga bu nimani anglatadi? Bu nimadan anglatadi? O'zi nemis muxlislarini o'zini jamoasiga deyladim, komandasiga nima deydi anu? Jon kuydirishi. Jon kuydirishi. Ula bilishmagan. Masalan, hamma yutqizadi deb borgan. Hamma yutqizadi deb borgan. Sen juda katta qism, juda katta muxlislar borgan. 45 ming odam borgan, 30 mingdan oshig'i stadionga kirgan. Qolgani hamma stadionning orqasida to'p muxlis yig'gan katta televizordan. Da, to'ppa-to o'sha joyda ko'rishgan. Lekin bular bilishmagan. Mana ketishayotganda Barselonaga gastinisasi bor, yo'li bor. Bu ancha mablag'. Xarajat. Ancha xarajat. Yani ben gördüm, aileler bilan kelishdi nemislar. Hammasi o'sha İspanya'da turup, o'sha İspanlarning o'zidan biletlerini sotib olishdi. Adashmasam, Kataloniyaliklar juda kattasi bir necha baravar sotdi buni. To'ppa-to'g'ri. Ya'ni kirgizmaslik maqsadi, lekin 10 baravar sotib olganlarni ham eshitdim. To'ppa-to'g'ri, shunaqa bo'ldi. Lekin bu nimani anglatadi? Buni anglatadiki, o'zini komandasiga ayamaydi. Ayamaydi, ya'ni sevishi, jonkuyarligi deydi-ku. Har bir o'yinda, har bir safarda o'ynaganimizda kammida 10 mingta odam borgan. Kammida undan oldingi paytlarda ham. Shuning uchun bu hozir eng Yevropada eng kuchli jamoani, eng kuchli fan klubi hisoblanadi. To'g'ri. Ya'ni bizda ultras deyiladi. Bu ashaddiylar o'tirmasdan muxlislik qiladiganlar. To'ppa-to'g'ri. Shuning uchun biz ularni hurmat qilamiz, ular bilan har doim uchrashuvlar bo'ladi, har doim. Lekin juda ko'p Eintracht Frankfurtga jarima anaqalar ham kelgan. Qiziqaroqdi. Sanksiyalar. Shu o'rinda to'polon bo'lgan paytlarda bular yondirib yuborishgan ko'p joylarni, mana shunaqa payti ham bo'lgan. Assalomu alaykum. Dangal loyihasi barcha-barchaga yana bir bor bugun yuqorida aytib o'tganimizdek Kozma Karipov uylarida mehmonmiz. Bugun eksklyuziv son bo'ladi. Assalomu alaykum. Kozma. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Rahmat kattakon. Taklifimizga yo'g'dimi? Uyga chaqirganingiz uchun rahmat kattakon. Avvalambor aytib bor uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Intervyu xudo xolisi tashkil qilamiz bugun va menimcha intervyu oldidan qisqacha sizga chunchi berib o'tib ketaman bugun. Menimcha intervyudan ko'ra ko'proq suhbat qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Men imkon qadar sizga sizni inson sifatida, shaxs sifatida ochib berishga harakat qilaman. Shu bois bugun o'zgacha suhbat bo'ladi. Birozdan so'ng boshlaymiz. Kozma aka, menimcha bizni kuzatayotgan ko'p insonlar uchun siz qaysi ma'noda tanishsiz va shu bilan birlikda tanishmassiz. Keling, biroz orqaroqdan boshlaymiz. Biz tanigan Kozma Aripov qanday oilada tavallud topgan? Ziyoli oilasida desam bo'ladi. Adam rahmatli. Huquq organ sohalarida ishlaganda, onam bog'chada mudira bo'lib ishlagan ancha yil. Kelgulgan pensiyaga chiqishdi. 2006-yilda adam, 2014-yilda onam o'tdilar. Alloh rahmat qilsin biz. Ish shaharda tug'ilganmiz, tegi ish shaharlikmiz. Shu o'shani qoni bor. Shu ish shahar anaqasini ham, suvini ham, nonini ham yeb katta bo'lganmiz. Hozir asosiy ish asosiy vaqtingiz baribir Yevropada o'tadi, Germaniyada, turli mamlakatlarda bo'ladi. Ve undan avval bitta problem qolib ketdi. Ya'ni futbolga bo'lgan qiziqishingiz.
siz bilan avvalroq suhbatlashganimizda futbolni ya'ni so'ragandim men Kozlovkada Eintracht jamoasi bu biznes proyektmi yoki futbolga bo'lgan muhabbatingizmi deganimda bu birinchi bada futbolga bo'lgan muhabbat degandingiz. Aynan shu muhabbat tarixini so'zlab bering. Endi biz o'sha paytda shaharda bo'lgandan keyin hamma futbolga ishqiboz bo'lgan yoshligimizda shu futbol o'ynab endi yosh bola bo'lganmiz, hech paxta ko'r desa tomdan tashlaydigan payt bo'lganda endi paxta ko'ra ashaddiy muxlisi bo'lganmiz desa ham bo'ladi. Lekin men oilada katta o'g'il bo'lganim uchun, oilaviy sharoit to'g'ri kelmagani uchun futbolni tashlashga majbur bo'lganman. Lekin futbolga qiziqish hech qachon yo'qolmagan. Masalan, hozir qatta nima, qachon paxta ko'r, qaysi minutda gol urdi desiz, qiynalmasdan bemalol aytib bera olaman. Endi shu paytda qanaqadir bayram bo'lardi paxta ko'r o'ynaganda. Tramvay da borlardi, keyin yo'l yopilardi, orqaga peshkom ketardik. Shu oxirgi daraja 79-yil paxta ko'r aviahalokatga uchramasdan oldin oxirgi o'yinni ham institut ekzamen topshirib, Zariya bilan. Zariya Varashilova bilan o'ynagan, 3-1 yutgan, ukam bilan birga tushganmiz, Nozim degan ukam bor. Birga tushib, keyingi o'yinda o'zi mana aviahalokatga uchragan. Lekin paxta ko'r desa, shu paytda endi nima deydi? Hozir mana yurak jimlashib ketadi-yu, shunaqa payt bo'lganda, paxta ko'r biz uchun kak nima deydi, simvol deyiladi, nima deyiladi. Shu o'shanda men futbolga muhabbat paydo bo'lgan. Qozbek-ka, mana siz o'sha Eintracht jamoasini qo'liga aksiyadorga aylanganingizdan so'ng, bir qismini egasiga aylanganingizdan so'ng, mana deyarli 10 yildan oshiq vaqt o'tdi. Shu paytga qadar qanaq qilib bu narsani bekitishga muvaffaq bo'ldingiz? Biz o'zbek jurnalistlar juda ham qiziquvchi, mana menga o'xshagan ko'pchilik yetib ham keladi, topib bu paytgacha qanaqa qilib siz doim soyada bo'lishni uddaladingiz? Endi biz bunda olib qaraganda nima deydi, ana o'rchasiga yetgan publichniy odam emas bizda. Nima deydi, paqir kishpanada. Kerakli paytda chiqamiz, kerakli paytda chiqib turamiz. Endi Eintracht jamoasiga kelsak, Eintracht o'sha paytda men bu chista случайен bo'lgan, nima deydi, taqdir taqozasi bo'lib qoladi-ku. Shu bir odam kelib, shunaqa mashinaqa gostinitsada o'tirganmizdi, mana bir tish doktorim bo'lardi o'sha paytda, stomatolog deyiladi, Germaniyada o'sha kelib gaplashgan, o'sha chaqirib qoldi, shunaqa mashinaqa deb. Bo'ldi deb bosib yuborilgan. Ya'ni men o'zimni gostinitsam berib, ya'ni ustiga pul berib, o'sha aksiyani olganmiz, lekin o'tdi, masalan, ertaga nima bo'ladi, biz bilmaganmiz. O'sha paytda men olganimda 10-o'rinda ketayotgandi 2-ligada. 2-ligada. O'yling. Juda katta moliyaviy inqirozlari bor edi. To'y klub na grani bankrotstva deyiladi, o'shanaqa deb turuvdi. Inqiroz arafasida. Inqiroz arafasida to'ppa-to'g'ri. Lekin shu Allohning qudrati bilan men oldimu, ketdi qarab tepaga qarab. Muddatdan oldin Bundesligaga chiqishga muvaffaq bo'ldik. O'sha yili, ya'ni Liga Yevropaga chiqdik. Bu nimadan dalolat beradi? Bilmadim, meni yo'q qadamim yo'qdi, bilmadim. Keyin o'tdi boshqa aksionerlar ham o'zicha gapirib, O'zbekistonga xat yozgan payti ham bo'ldi. Ya'ni qanaqa xat? Endi kim bu odam men to'g'rimda qiziqishib ularni qonuniy jihatdan bunga haqqi bormi? Qonuniy jihatdan haqqi yo'q, lekin prosta qiziqishgan. Qiziqishdi. Endi bilishmaganki, kim va nimaligami? Ularda masalan nemisga qatandir o'zbek qo'shilib qoldi deb shunaqa gaplar bo'lgan payti ham bo'lgan. Lekin men buni masalan daromad hisobidan qilmayman, kayk nima deydi, futbolga bo'lgan nima deydi, muhabbat. Ya'ni o'tda nemislarda futbol bu nima deydi, ular uchun bayramda, hamma oilaviy keladi. Xuddi teatrga kelayotganda kelishib, dam olishib, yutqizdi bizmi, yutadimi, farqi yo'q, kelib ko'rib ketadi. Bu degani nemislarning juda futbolga katta muhabbatini anglatadi. Aha, mana hozir biroz oldilab ketdik-ku. Siz bilan avvalroq suhbatlashganimizda aytgandingizki, shu klubni aksiyasiga qo'lga kiritish uchun o'sha paytdagi bor investitsiyangizni bergansiz bu mehmonxonalar, bu jamg'armadagi qarzam bo'lib qo'yganman. Qarzam bo'lgansiz. Bu o'sha paytda nima degan tavakkal, ya'ni o'zi shundoq ham endi baribir u yerdan sizni isbot qilganingiz bilan baribir musofir o'rnida-da boshqa mamlakatga borib, qandaydir bir aktiv yig'ib, bu aktivlarni hammasini ertaga yopilish arafasida turgan klubga tikish bu
avantura ge o'xshab ham ketadi azgina. Bu o'sha paytda siz taxmin qilganmidingiz shunaqa bo'lishini? Yo'q, taxmin qilmaganman, lekin umidim bor edi. Umidim katta edi. Mana mana shu paytlarni mana hozir inshaalloh ko'ryapmiz-ku, lekin shu paytlarni ko'rish orzusida edim. Shu bilan yashadim. Ya'ni bizning hamma komandamiz ham nechta odam ketdi bu paytda, nechta odam chida olmadi. Ko'pchilik ketdi-da. Lekin men qoldim. Ya'ni bir ikkita juda komandaga mehr qo'ygan odamlar bor, ular ham men bilan birga qoldi. Puldan ko'ra jamoaga muhabbat ustun qo'yadigan insonlar qoldi faqat. Shunaqa demoqchiman, to'ppa-to'g'ri. Ko'pchilik pulni ana qila olmadi, masalan, o'sha paytda prezident boshqa odam edi, u ketdi Gamburgga qarab. Men u yoqqa ketaman. Bu qo'lni yuvdi, ya'ni bu sindi bu komanda. Degandek bo'lib qolishdi-da. Keyin Gamburg ketdi, Gamburg mana hozir 2-ligaga tushib ketdi. Necha yildan beri Gamburg hali biror marta Bundesligadan tushib ketmagan jamoa edi. To'ppa-to'g'ri. U o'sha bizning prezident bordi-yu, chiqib ketdi. Mana bu bir endi bunaqa narsa bo'lib turar ekan futbol ichida ham, jamoaning ichida ham har xil narsa bor. Shuning uchun ko'p nima deydan predenni deydi-ku, sodiq anaqalar o'zi qoldi. Shuning uchun men buni Eintracht Frankfurt komandasi o'zi juda ko'pchilikni tashkil qildi o'ta odam. Men o'zim ham bilmayman nechta odam bor. Men ko'pchilikni tanimayman. Ular meni ham ko'pchilikni tanimaydi. Lekin bu bitta oilada, bu juda katta nima deydi, iyerarxiya deyiladimi, nima deyiladi? Shunaqa-da. O'ta juda ko'p odam, hamma o'zining ishini biladi. Masalan, biz hech narsaga aralashmaymiz. Hech narsaga aralashmaymiz. Bizda aslida aksincha lekin. Biz masalan trenerdan so'rashimiz mumkin. Milliy xuddi bu nima Eintracht Frankfurt kak bir korxona degandek hisobda. Yaxshi ishlasang, yaxshi daromad bo'ladi. Yaxshi ishlamasang, daromad yo'q. Daromad haqida so'rasam maylimi? Mayli, bemayli. Siz jamoani qabul, ya'ni siz jamoa aksiyadoriga aylanganingizdan keyin, jamoani o'sha yillik daromadidan ko'ra qarzlari ko'proq edi. Ko'proq. Har yili minus bilan chiqardik, shuning uchun biz izlandik, har xil nima deydan u sarmoyador deyiladi, sponsorlarni qidirishga bo'ldi. Juda ko'p sponsorlar keldi. Men masalan, har bir odam bilan gaplashib, ularni nima deydi, u vizit qilish kerak. Ishontirish kerak. Shu bizning komanda ertaga yaxshi o'ynaydi, sen mana shu yerga kelgan deb. Ko'pchilik keldi, juda ko'pchilik keldi. O'shalarning hisobiga sal komanda o'zini qoplayapti. Lekin boshi 3-4 yil juda qiyin bo'ldi. Men shu intervyu tarlar jarayonida ko'rdimki, Germaniyada o'zi qarzdor jamoa juda kam bo'lar ekan, hammasi plusda bo'lar ekan, lekin Eintracht deyarli 5 yil davomida bundan avvalgi yig'ilib qo'ygan qarzlarini to'lagan. To'ladi. Keyin buning ustiga pandemiya bo'lib qoldi. Pandemiya paytida bilasizlar, tomoshabinsiz o'tildi. Bu juda katta yo'qotish budjetga. Barcha stadionlar hammasi bu juda katta yo'qotish bo'ladi. Agar siz bizning stadion endi adashmasam 5 talikka kiradi. Ya'ni anaqa bo'yicha. Tashrif, muxlislar tashrif bo'yicha. Mashhurlanda 91-94% edi bizda. Har doim shunaqa bo'lib kelgan. Endi Bavariya, Dortmund birinchi o'rinda turadi. 100% da signal. Keyin Bavariya stadioni. Keyin mana Schalke ham bor. Endi Schalke hozir ikkinchiligida hozir mana ularni tabriklab qo'ydik. Ular hozir Bundesliga chiqishdi. Muddatdan oldi. Schalke birinchi jamoa bo'ldi. Hozir Bundesliga chiqdi. Endi ikkinchi o'ringa hozir yana o'tdi. Kurash davom etyapti. Bugungi yetib kelgan mana hozir Yevropa ligasi final oldida turibmiz. Juda ham mas'uliyatli o'yin Frankfurt uchun bu asrdagi eng katta sovrinlardan biri bo'lishi kutilyapti. O'sha final oldidan mana shu 10 yil davomida xronologiya sifatida ko'rib chiqsak, nimalarni yengib o'tishga to'g'ri keldi? Juda ko'p narsani yengib o'tdik, juda ko'p narsani. Bu birinchi o'chirdi bizni moliyaviy dedi-yu, moliyaviy jihatdan mana hozir eng nima desam ekan, stabilni komanda bo'ldik. Ya'ni kerak bo'lsa har xil komanda bilan bemalol raqobat qila olamiz. Mana masalan, bitta misol Bavariya yutqizmasdan kelyotgandi. Mana bu yil birinchi bo'lib biz ularni, ya'ni ularni mehmonda 2-1 hisobda yutdik. Biz 26 yil ichida birinchi marta yutishimiz ekan. Bavariya shungacha mag'lubiyatga uchramagan siz tomonidan 26 yil ichida. 26 yil ichida aytaq yutmagan ekan Myunxenda.
Bizden uçağını bu yuttuk. Yani bak ki İngilizmen uzili yakal misal Barcelona. Camp Nou'da. Camp Nou'da. Bu tarihi vakıya bu 3-0. Hem yani 3-2 bu oldu. Bu anakan hesap kursa tadı ki şu anca keskin. Oyunu adam keskin oyun buldu boylaşmıyor. Buldu boylaşmıyor. Lekin yok. Benim alalım oynayıp 3-0 91. minutu ile cevap topunu vuruştu. 91. minutta. Kendi Suudi 10 minut koş verdi. Ben onu da ucu. Anak. Biz çıktık gittik boyladık. Hama etlerde birbirimizden uşak kureylik bir tuğru megen. Biz uşağımızı Barcelona 3-0 yutu attı mı? Rost'a mı? İş anışmadı. Yani birinci bölümümüzde bu gitti hama vakıya. Topu doğru. Bu yönde bize ki parkı yordu mahçımendi. Kemendi şuna kemendi ki her kimge karşı bir mola oyunu aralıydı. Hatta bize de en internasyonel kemendi yığılgen. Adaş mesela ya 17'de 18'de devletten. Bu cüdü kodda neresi? 18 kıl millet vakilini bir cöyde bitti maksat yığıp, sana. Yani bir cöyde oynatış bu cüda ağır narsa. O zaman neyimizse toza fukaralardan, mesela oratarımız Trap, kapitanımız Rode. Yani iki de oyuncu var bu oldu. Ulan sabah Germen'e terme cemaası azalar. Azalar. Topu da yaşayın. O kogenler hemen Afrika'dan var, Brezilya'dan var, Kolumbiya'dan yani var. Yani barca kıtadan. Barca kıtadan var. Şimdi bitti Asya'dan yok. Malum bir soru versem Osiyodan var endi Marokash endi bizga kiradim yo'q mu? Aymen Barkok degan o'yinchimiz bor. Marokash bizga kirmaydi, lekin shuni aytib o'tish kerak, Kozubekka o'sha Osiyoli futbolchi o'zbek yigiti bo'lishini juda ham xohlaganlar. Bir necha bor o'zbek futbolchilarni olib kelgan ko'rikka. Nima bo'lgan? Nima uchun ko'rikdan o'tamadi bizga? Endi nima deydi? Bizga ko'rik ofshi fizik patuga to'g'ri degan narsa bor. Ya'ni umumiy jismoniy tayyorgarlik. Yashin. Ana o'shalardan ko'p o'ta olmadi. Endi en gerekli narsa şu, fiziki podgotovka deyiladi. Fiziki podgotovka bu en birinci o'rinda turadigan narsa. Endi hozir inshaalloh mana o'yinchilarimiz ko'ryapman. Hozir juda yaxshi o'yinchilar bor. Qani endi o'sha o'yinchilar hozir agar mayli desa, nima gaplasa bo'ladi demoqchiman. Kimni taklif qilgan bo'lardiz Eintrachtga? Bizni hozir bilmayman. Men hozir to'g'risini aytsam, endi hozir mana qarayapman. Hozir bor juda iqtidorli bola juda ko'p. 16, 17, 18 yoshli bola juda ko'p. Siz o'sha payt chaqirganlardan qaysi futbolchilarni hozir biz taniymiz? Endi ularni men bu sir eta olmayman. Nega siz men o'shandan keyin sal ikkinchi men bunaqa narsaga aralashmayman deb javob berdim ularga. Bo'ldi klub bunaqa faqat skautlarni o'zi ishlayapti. Ya'ni demak ular mashhur futbolchilar. Mashhur desa ham bo'ladi. Mashhur desa ham bo'ladi. Xo'p, mayli. U narsa o'z yo'liga. Nima deb bo'lasiz? Mana siz ham, masalan, futbolchilarimiz bizda legioner bo'lishdan biroz cho'chiydigandek tuyuladi, lekin xolanki siz o'sha barriyerni yengib o'tgan odamsiz. Xorijga borib, o'rnashib, o'z ishini topib, o'z sohangizdan kelib chiqsak, siz ham o'z jamoangizning asosiy futbolchisi sanalasiz. O'zingiz sohangizdan agar futbolga qiyoslaydigan bo'lsak, bizning futbolchilarimiz nima uchun o'z sohasini asosiy yetakchilarga aylana olmaydi xorijga borsa. Nima bizni futbolchilarda, ya'ni ko'pincha o'sha psixologik deyishadi, o'sha narsa nima? Men buni hech tushunib anglab yeta olmayman. Bilmadim, nimagadir bitta narsa yetishmasa kerak edi. Men bilaman, bitta shu mana hozir Shomurod o'ynayapti, to'g'rimi Eldor? Men buni tanimayman, lekin boshda yaxshi o'ynab turdi. Mana hozir o'tkazib qo'yishdi zaxiraga. Kerak payti tushiryapti, kerak payti payti. Lekin agar tushsa shuni o'ynab ketadi shu bola. Men uni men hech tushunib yeta olmayman. Keyin bizada Denisov degan bola bo'lardi. Bilsanglar Vitaliy. Vitaliy Denisov. Juda yaxshi bola edi. Men Dneprda, CSKda ko'rmoqchi bo'lganman. Shuni men astoydir shu bolani Eintrachtga olib ketaman degan. Lekin o'sha paytda bizada o'ng tarafmi, chap taraf yetishmayotdi. Bu oporni, polozashitnikda, atakuyishi polozashitnik bo'lardilar. Juda ham fiziki anaqa ham kuchli edi. Ruhan ham kuchli. Ruhan ham. Mana mana shu bir ikki marta adasi bilan ham ko'rishganman. Adasi bilan ham gaplashganman. Ha, adasi. Adasi bilan ham gaplashdim. Adasi jon xudo bo'ldi, bo'ldi degan. Lekin anaqasiga narxiga kelisha olmagan biz. U payt Dnepr'dan mı? Agentim. Yok, Lokomotiv'de idi o paytta. Haa, Rossiya chempioni bo'lganda. Da, o'sha paytda idi. Lokomotiv'de idi. O'shanda men tabriklayman. Qizli bo'lmadi, nimadir bo'ldi. Farzandli bo'ldi, uylanmadi. Shunaqa paytda idi. Rosa xohlagan yo'q. Hammaga yoqdi bizada. Eintrachtda hammaga. Lekin trener juda katta pul, 20 million pul so'radi. Endi 20 million turmasaydi o paytda. 20 million bersanglar beramiz deb. Shu bilan to'xtab qolgan o'sha paytda transfer.
Muhsin şu bitti paxta gördün şu bola bulardı. Arzu kıyamam. Rosa gaplaşkanımız aleyküm. Hazır bu arzuyuz amalga oshirishga qodir futbolchilik ko'ryapsizmi o'zbek futbolida? Bor, bor. Juda ko'p. Lekin avvalambor o'zini ustida ishlash kerak. 3 ta variant ayta olasizmi? Masalan, ya'ni hozirgi o'zbek futbolida sizga endi manzur kelyotgan o'yin. Har bittasini aytsam, ikkinchisi xafa bo'lib qoladi. Mana nimam ko'p, tanishim ko'p, o'rtoqlarim ko'p futbolda. Hech kim xafa qilmaydigan qilib eting 3 ta variant unda. Shuni aytaman. Mana bor paxta ko'rdi, mana nasafda bor, aytmayman familiyalarini. Mo'ljallagan odamlarimiz bor. Paxtakorda nasafda? Bor. Surxon anaqada ham bor, Suqdi yonida ham. Dizaq kamandasida. Sportsiz insight taqdim etadi. Mana shu jamoalardan qaysi futbolchi agar Eintrachtda paydo bo'lib qolsa hayron bo'lmaysizlar. Eintracht jamoasi futbolchilari orasida yaqin do'stlaringiz bormi? Yo'q. Hammasi bilan birdaymiz. Keyin paytda quchoqlashib ko'rishadi, gaplashadi, lekin meni u yerda, meni mavqeyimni hech kim bilmaydi. O'g'lim ikkalasi hozir mana futbolchi bo'ldi, hozir bittasi hujumchi, bittasi darvozabon. Ularni ham shu inshaalloh olib ketmoqchiman. Faqat Germaniyada emas, Portugaliyaning shkolasiga bermoqchiman. Biz ko'ramiz shuni. Bizdan ham chiqsin deyapmanda. Chiqsin, chiqsin. Biz bu kunlarni juda uzoq kutdik. Uzoq kutdik. Endi o'z-o'zidan Eintracht mavzusidan terma jamoa mavzusiga o'tsak, menimcha o'rinli bo'ladi. O'zbekiston terma jamoasini o'yinlarini muntazam tomosha qilib borasizmi? Go'g'ada ko'rib turaman. Go'g'ada ko'raman. Lekin muntazam emas. Go'g'ada ko'raman. Lekin katta o'yinlarning barchasini ko'rasiz. Nu harakat qilaman ko'rishga. So'nggi jahon chempionatiga chiqa olmaganimizni qanaqa baholaysiz? Bu nimani asosiy omil bo'lib xizmat qildi bu vaziyatda? Bilmadim buni. Men juda qiyin menga bu narsani aytish. Lekin meni orzuim bitta, shu ish o'lmasa, shu iloji bo'lsa, shu O'zbekistonim, meni O'zbekistonim jahon chempionatiga chiqsin deyman de. Shuni ko'rsak, armonimiz qolmas edi. Shuning uchun bor kuch quvvatimizni ayamaymiz. Nima qo'limizdan kelsa, nima yordam bo'lsa beramiz. Kerak bo'lsa daje meydanam nemis mutaxassislarini ham olib kelaman. Hammasini. Faqat bizdan O'zbekiston chiqsin. Bizdan hech qattan kam joyimiz yo'q. Hamma, masalan, futbolchilar daje reytingdan past futbol, bizdan reytingda past turgan komandalar yoki davlatlar ham hamma futbolchilar kuchli beshlikda bor. Bor. Kuchli beshlikda bor. Bizda hozir menda olib qaraysa bitta Eldor Shomuroddan boshqa hech kim yo'q. Bu qanaqadir jihatda futbolchilarimiz mentalitetiga ham bog'liqmi? Bog'liq bo'lishi mumkin. Ko'pchilik Yevropada xohlamaydi o'ylashi. Til borasida masalan qiynalishi mumkin. Lekin bu til borasida hech anaqa qiyin joyi yo'q. Hech qiyin joyi yo'q. Mana masalan Eldor to'g'risini aytaman, ruschani ham bilmasdi uncha gapirish. Mana ruschani ham asqo'yib qoldi, italyancha ham emas, mana bemalol gaplashyapti. O'rtoqlar bilan ham bemalol kollektivda juda hurmati baland. Bizda ham bo'ladi, lekin masalan Osiyo davlatlaridan tushayotgan takliflarga ular uchib, ya'ni arab klublaridan, arab davlatlaridan bo'lishi mumkin, lekin Yevropa shu top 5 jamoalarini esdan chiqarib qo'yishyapti. Nega siz biz ham o'sha yerda o'yna olamiz? Nimaga biz o'yna olmaymiz o'zbek futbolchilari? O'yna olaydi. Qisqa bo'ladi. Mana hozir har xil takliflar tushyapti, yana qani ko'ramiz. Siz bilan avvalroq o'sha yozma intervyu qilgan chog'imizda Nasaf jamoasi o'yinlari meni xursand qildi va hayron qoldirdi degandingiz. Nima deb o'ylaysiz, bu jamoa tarkibida ham Yevropa darajasiga chiqa oladigan futbolchilar bormi hozir? Bor, bor. Lekin shu o'zi aytmaymanki, o'zini ustida ishlash kerak. Men hozir bir o'zi vaqtim bo'lganda bir borib kelmoqchiman Qashqadaryoga. Qashqadaryoga borib ko'rmoqchiman. Hozir taklif tushgan shu bir proyekt qilinyapti. Hozir paka bu gapira olmayman. Qani ko'raylikchi. Zo'r o'xshasa, xohlasa Nasaf komandasi ham Superliga, super komanda bo'ladi. Undan qadardan mana Suqdiyona. Eshitdim shu yerda Ulug'bek Baqoyevmi, shunaqa. Shunaqa, murabbiy. U bilan ham gaplashganman. Juda yaxshi, iqtidorli, anaqa trener. Xo'p, Navbahor, mana Navbahor muxlislari xuddi Eintracht muxlislariga o'xshashadi. Qatga desa boradi ham. Jonini ham Jabborga berib balet qiladigan kamar Navbahor. Keyin kim qolganlar uncha Paxtakorchi. Paxtakor endi Paxtakor bir do'manku, Paxtakor, Paxtakor endi. Jamoaning hozirgi holati haqida fikringiz qanaqa? Paxtakor hozir endi eshitdim mana ukam, mana Jaqadir Donkam, Jahongir
Ortiqxo'jayev otdi. O'zini otalog'iga ak prezident bo'lib, u bilaman futbolga juda ishqvoz, juda yaxshi ko'raman. Bilaman, juda ko'p Germaniyaga uchganman bilan. Shu futbol to'g'risida gaplashganimizda ancha anaqasida borligini tushunarlik deb aytib berardi demoqchiman-da. Qiziqishi borligi. Qiziqishi ham bor, tushunchasi ham bor futboldan demoqchiman. Endi mana xudo xolasi yaxshiligi o'zgarish kerak. Paxtakor xudo xolasi bo'ladi. Mana shu fursatdan foydalanib nima demoqchiman? Ko'p hokimlar ham yaxshi bo'lardi, shu Jahongirdan o'rnak olib o'ziga kuniga 15-20 daqiqa qatiy futbolga ozgina vaqt ajratsa, biz ham o'ylayman futbolimiz cho'qqiga ko'tariladi. Juda ko'p iqtidorli o'yinchilarimiz bor. Qop ketyapti. Orqasida poddershkasi yo'q. Ya'ni kuch siltab davaydan bor, davay deydigan. Bor. Bechoralar poddershkasi yo'q, qop ketadi. Endi to'g'ri, bizda hali ham bor o'sha tanish bilish narsalar, tepadan telefon, pastdan telefon. Kimdir kiradi, kimdir oyoq qo'yib ketadi, keyin bechora u trener kechasi bilan o'ylab chiqqan sxemasi barbod bo'ladi. Boshqa futbolchini tushirish kerak. Futbol boshqa futbolchini tushirish kerak. Unda nima bo'ladi keyin? Bo'ldi, tamam, komanda yutqizadi. Mana Mourinho bitta misol. Hamma biladi shu trener. Hech kimga gapiga kirmaydi. O'zini bilgan, unga farqi yo'q. Avtoritetmi? Avtoritet emasmi? Men endi aytmoqchimanki, futbol ichida. Masalan, kerak paytda qo'ymagan o'yinchilarni hamda to'g'ri kasilistlarni ham tushirmagan nima qildi? Zaxirada o'tirgan degan. Bizda ham shunaqa. Aytraqda ham shunaqa. Odammi, masalan, nemislar, bizda bor deb aytib, o'zbekchiligimiz bor. Kiyimga qaraydi, mashinasiga qaraydi. Qanaqa yurishiga qarashadi? Yo'q. Masalan, galstuk pausuda kelib qolsangiz, Toshkentda hech kim so'ramaydi, deymi? O'tib ketaver. Germaniya bunaqa emas, kiyimingga qaramaydi, mashinangga qaramaydi. Kimsan deydi, stadionga olishdan keyin. Qani dokumenting ham kirishga? Ha, kir. Farqi yo'q, kiyimmisan, jinsida keldim, galstukki farqi yo'q. Kir, ana dokumenting bo'lsa kir, o'tir. Bo'lmasa yo'q. Tagiz futbolchilardan shuni so'rashadi. Shunaqa paytli bo'lganki, eng kuchli futbolchilarimiz zaxirada 1-2 marta qolib ketgan. Gap qaytarganiga ham qolib ketgan. Shuning uchun mo'jiz bizam futbol sal endi ko'ramiz, qani mo'jiz endi oldin ketar, lekin hozir shu paytgacha sal oqsonlab o'tgan joyi mana mashi. Ko'p iqtidorli bolalarimiz qolib ketyapti O'zbekistonda. O'zbekistonda. O'zi umuman rejezda o'zbek klublarining aksiyasini ham xarid qilish bormi deb so'raganimda, tanish bilish bor ekan, bu rejamni hozircha amalga oshirmay turaman degandingiz. To'g'ri, to'g'ri. Agar imkon bo'lsa qaysi jamoani olgan bo'lardingiz? Paxtakor. Paxtakor bu nima edi, yani yuragimdagi bobi, yoshligimdagi komanda. Paxtakor olgan bo'lardik. Hozir nimaga olmayapsiz? Endi Paxtakor mana hozir aytdim-ku, kim kelganini ham. Men unga aminman, xudo xolasi Paxtakor yaxshi bo'ladi. Agar kerak bo'lsa, masalan, Paxtakor klub rahbarlari mana shunaqa bunaqa yordam bersa, man jonu dilimdan yordam berib shu komandani jahon urug'iga chiqarishga harakat qilaman. O'zingiz xorijdagi o'sha kuchli beshlik a'zosi sanalgan Eintracht jamoasida futbol bilan hamnafassiz-u, lekin nima uchundir farzandlaringiz O'zbekistondagi klublar akademiyasida to'p suradi. Bu qanaqadir nomutanosib bir-biriga. Mo'j hozir nima deydi, tramplin degan narsa bor. Ozgina bo'lsa ham o'ziga kelib olsa, o'tta hozir baribir birinchi ochirda aytdim-ku, nemis prosmotrga borgandan keyin общий физический подготовка kerak. Jismoniy tayyorgarlik. Ularda hali jismoniy tayyorgarlik juda past. Keyin endi mana hozir 16 yosh bo'yapti, 16 yosh endi to'ldi, mana sekin olib borsa bo'ladi. O'shaning uchun ham Germaniyaga olib borgim yo'qki, Germaniyaga anaqa bo'lmasin, Portugaliyaga. Shu Portugaliya Sporting akademiyasiga bermoqchiman. U yerda juda mutaxassislar chiqqan. Ronaldo chiqqan. O'sha yerdan chiqqan. Juda ko'p Portugaliya futbolchilari o'sha yerdan chiqqan. Endi zora turtki bo'ladi deb o'ylayapman. Bu borada o'sha bizaga Dilshod Ro'zmetov degan ukamiz bor. Bu shu bilan gaplashganmiz hozir. Shunda men minnatdorchilik bildirib ketaman aynan Dilshod Ro'zmetovga, biz akamiz yordam berdilar bu intervyuni ana qilish. Juda so'raverdi, oxiratni aytdim, mayli Dilshod. U shu O'zbekiston Federatsiyasining Yevropadagi vakili. Bularni juda ko'p ko'rishganmiz, juda ko'pchilikni taniydi bu ham. Juda ko'p klub agentlarini ham, skautlarini ham, ya'ni har bir onaqasi bilan yaxshi suhbatlashib turadi. Da, suhbatlashib turadi.
Şunun için qani ko'ramiz, hozir shu Dilshod O'zbek bilan birlashib bitta loyiha qilyapmiz, qani ko'ramiz. Aha. Kozim Aripovni o'zbek futboliga o'sha olib kirmoqchi bo'lgan bir ikkita loyihalar bor deb eshitgandik, mana hozir o'zingiz ham bir uchini chiqardingiz. Bu loyiha bolalar futboliga qaratilganmi yo umumiy loyiha bo'ladi? Umumiy bo'ladi, lekin ko'proq bolalarga qaratilgan bo'ladi. Men bundan 3 yil, 4 yil oldim Real jamoasi bilan borganman. Real akademiyasini ochmoqchi edik. Toshkentda ya'ni. Toshkentda keyin Qo'qonga ko'chirmoqchi bo'ldik. Lekin bizda O'zbekiston shu futbol federatsiya deylar bilmadim bunga sal. Lekin ya'ni nima deganingiz bunga sal ruxsat bermadimi shunda? Sal anaqa nima deydi, ishonib qaramasdan qarashdi. Lekin men daje sarmoyam olib keldimki Real Madrid shu foundationis bor, Real Madrid fondi bor, imini bolalar uchun. Menda hozir proyektlar ham bor, ko'rsataman keyin. 50% pulini ham beraman deyishdi-da. Ya'ni Real Madrid tomon. Tomon. Nima uchun UEFA unga ruxsat bermadi? Bilmadim buni. O'sha paytda etilgan edi. Ozgina sovuqqonlik bilan qarashdi, keyin men ham shu bilan tashab qo'ydim. Shu bilan qolib ketdi. Xavfsiz bir bo'libdi-da. Da. Bordik, lekin juda meni juda kutib olishgan, yaxshi. Kelishdi ham daraja Toshkentga o'shanda. O'zim olib borib ko'rsatganman, qatta-qatta ochishi. Juda katta kampus bo'lish kerak edi bolalar uchun. U yerda yotoqxonalardan tortib ovqatlanishigacha hamma narsa bir haftada bir marta uyiga keladigan bo'lgan bo'ldi, ya'ni shanba bordi. Xuddi Yevropa akademiyalariga o'xshab. To'ppa-to shunaqa. Endi eng keraklisi 50% pulini ham beraman dedi. Yer Real Madridda fondi. Fondi. Boshlaringda ko'p joylarda bor, O'zbekistonda yo'q deydi. Davay O'zbekistonda qilamiz shuni deydi. Men bilmadim, shu narsa qolib ketdi. Keyin mana endi hozir shuni yana o'ylayapmiz. Bu hozir endi nima deydi, proyekt hozir paka bitti, qanaqada ba futbol komandasini Yevropa bilan aloqa qildirish, Yevropa futbol komandasi bilan. Endi men masalan Eintracht deyolmayman, qo'ygan hamma futbol masalan aniqlarini ham bilamiz rahbarlarini. Endi qancha yaxshi bo'lsa ularga ham shuncha yaxshi albatta. Bu nimaga desa, u aloqalar dedi, do'stona aloqa deyiladi. Kelib masalan ular o'rtoqlik uchrashuviga chaqirishimiz mumkin, bizga ularni chaqirishimiz mumkin, bizga borishimiz mumkin ularga, to'g'rimi? Abmen opti deyiladi-da bu yerda. Shuni o'ylayapman, hozir qarang ko'ramiz. Inshaalloh. Bu haqida gap ketar ekan, bir narsani so'ramasam bo'lmaydi. Jahon chempionatiga chiqa olmasligimiz ortida nima yotadi deb o'ylaysiz? Endi men uni bilmayman, men bu savol juda meni anchadan buyon qiynaydi. Bo'ldi, ozgina qolgan paytlari ham bo'ldi. Bilmadim, o'sha paytda Bahreyn bilan o'yin hali ham esimdan chiqmaydi. Qayta o'ynalgan. Qaytalga o'ynalgan. O'sha paytda bor edi. Ozgina bo'lsa ham imkon. Shunda chiqamiz deb o'ylovdik. Endi qolganiga bilmadim men hozir. Qanaqa endi bizani o'yinchilarimiz saviyasi. Hozir men to'g'risini aytsam, trenerimiz kimligini ham bilmayman zbornikda. Rostdan bilmayman. Bilaman, shu kimnidir olib kelishdi deb eshitdim. Sreche Katani Sloveniyadagi mutaxassis. Shuni olib kelishdi deb eshitdim. Bizda O'zbekistonda ayni damda, masalan, Germaniyada ham baribir klublar davlatga qarashli 51%, lekin qolgan 49% bu shaxsiy sektor va u shaxsiy sektordan tadbirkorlar maksimum foyda oladi. Ya'ni pul sarflaydi ham va qaytarib ham oladi. Bizda ham afsuski unaqa shaxsiy klubi bor insonni topish qiyin. Topsak ham ular hech bizning futbolimizdan, ya'ni bizning klublarimizdan foyda ola olmaydi. Nima deb o'ylaysiz, O'zbekistonda qachondir shaxsiy bo'lishi mumkinmi klublar? Yo'q, shaxsiy bo'lishi mumkin, lekin bizning O'zbekiston klublari Osiyo, ya'ni Osiyo mintaqasida joylashgan. Osiyo mintaqasida o'ynashadi. Endi Osiyo mintaqasi bu Yevropadan ancha ortda desa bo'ladi. To'g'ri, bu mubolag'a yo'q. Ancha ortda turadi, ya'ni saviya bo'yicha ham, urvin jihatdan bo'yicha ham. Lekin pul taraflama juda moliyaviy kuchli. Endi agar masalan o'sha Osiyo futbol konfederatsiyasi, ya'ni jamg'arma fondlari bo'ladi-ku, masalan, Liga chempioni bizda juda katta Yevropada. Agar shunaqa qilsa, masalan, Paxtakor yoki boshqa komandalar o'zini o'zi oqlashi mumkin. O'shunda o'yin ko'rsatishi mumkin. Endi agar
prizovi fond kam bo'lsa de, ularga masalan safarni o'ziga qanchadir pul ketib qoladi, borib kelishiga. Xarajat katta. Ya'ni futbolchilarni nima deydi? O'zbekchasiga aytganda moliyaviy, ma'naviy, ularni bab har doim anaqa ta'minlab turish kerak. Da, u rag'batlanmasa futbol o'ynamaydi-ku ular. Oyligini vaqtida berish kerak. Men bilaman, ko'pchilik futbolchilar oylik ola olmagan o'sha paytda. Qop ketgan oyliklari. Bizda ham shunaqa bo'ldi pandemiya paytida, lekin Germaniya davlati bizga subsidiya qilib berdi. Har bir komandaga pul ajratib, qarang. Mana masalan, o'zlaring qoplab olaringlar. Juda ham bankrotlikka yaqinlashib qolmasligi uchun himoya qildi. To'g'ri, himoya qildi pandemiya sababli. Shuning uchun bizda ham O'zbekiston agar bilmadim, endi bu siyosatga kiradimi yo'qmi? Agar davlat programmasiga kirsa, bu kiradi davlat programmasiga futbol kiradi. Kirsa, unda juda yaxshi bo'ladi, futbolimiz rivojlanadi. Lekin baba futbol, endi bilasizlar, millionlar o'yini. Sportlarning ichida eng ommaviy nomer 1 sport turi bu futbol. Kim nima desin-ku, lekin futboldan boshqa anaqa yo'q. To'g'ri. Uni hamma ayta oladi. Masalan, mashhur tennischi bo'lsa, mashhur bokschi bo'lsa, men nomer 1 demaydi hech qachon. Futbol nomer 1. Eng ko'p auditoriyani ham yig'adigan futbol. Eng ommaviylashgani ham futbol. Ommaviylashgani ham juda ko'p pul aylanadigan ham futbol. Shuning uchun bu eng nima deydi? Dolzarb masalada hozirgi kunda. Farzandlaringizdan biri darvozabon, biri hujumchi va ular tez orada Yevropaga ketish arafasida ularga nima maslahat beryapsiz hozir shu kunlarda, ya'ni professional futbolchi bo'lishi uchun? Yo'q, professional futbolchi bo'lish uchun faqat mana hozir haqiqatda ularga sarmoya ishlatmasangiz, ular bo'lmaydi. Mana masalan Neymar adasi ham, Messi adasi ham faqat pul xarajat qilishganda shu o'g'lim bo'lsin deb. Men hozir masalan kichkina o'g'lim Bunyodkor bo'lib o'tgan bo'lsa, darvozabon. Yana boshqa mashg'uloti bor, kechqurun paxtakorga boradi yana. Unga pul to'lanadi. Personal mashg'ulot. Personal mashg'ulot, to'ppa-to'g'ri. A bo'lmasam bo'lmaydi. O'sha o'zini o'zi nima deydi? Formasini ushlash uchun, yana o'zini anaqa qilish uchun. Keyin men ko'p anaqa buffonni, trappni, kliplarini qo'yib beraman. Qanaqa uyda mashg'ulot qilayotganlarni ko'radi. Uyda o'sha masalan trapp o'tirgan joyida ham qanaqadir reaksiya qilib, nimalarni qilib uyda o'tirgan joyida ham mashg'ulot qiladi. Shuning uchun bola o'zini ustida ishlasa, o'zini masalan maqsad qo'ysa oldiga, xudo xolasi intiladi shu maqsadiga, yetishadi. Hozir mana farzandlarga sarmoya qilish haqida gapirdingiz, ya'ni futbol sifatida. Shunga sharoiti yo'q insonlar, otalar qanaqa ahvolga tushadi? Ana shunisi bordi. Shuning uchun bizda hozir nima deydi? Iqtidorli futbolchilar qolib ketayotgani sababi shularni izlab topishimiz kerak. Shularni jalb qilishimiz kerak. Hatto biz ham Germaniyada aynan shunaqa programma bor. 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 Mana shuning uchun ularni akademiyaga tortishadi, olishadi. Mana hozir Balkan davlatlaridan, Afrika davlatlaridan olib kelishyapti. Olib kelib, shu akademiyada o'ynatib, masalan, keyinchalik sotilsa, qandaydir qismi akademiya fondiga o'tadi pul. Hamma qilgan xarajatlarni chiqarib olishadi. Bizda ham qanday shu narsa to'g'ri yo'lga qo'yilsa, bizda ham bu narsa juda rivojlanadi. Masalan, ya'ni uning uchun bilish kerak, shu bolani haqiqatda talantligini ko'ra bilish kerak-da. Yaxshi skaut bo'lish kerak. Yaxshi skaut bo'lish kerak. Nima uchun yaxshi skautlar O'zbekistonga kelmaydi? Uni bilmadim. Men boshqa davlatlarga borishadi. Masalan, endi O'zbekiston mana hozir nasab chiqdi deyilyapti, to'g'rimi? Ya'ni qancha nima deydi, ana xalqaro turnirlarda ko'p ishtirok etsa O'zbekiston komandalari, shuncha dunyoga ko'rinadi. O'shanda ko'pchilik kelishi mumkin. Qancha chiqsa, mana masalan, Liga chempion Osiyo, Liga chempion, to'g'rimi? Ota ko'p davlatlar ko'radi. Ko'p skautlar keladi o'yinga. Endi Yevropada 5 to'plarda uni har doim har xil o'yin, endi o'zingiz bilasiz, baba nima deydi ana? Urvin jihatdan juda ular kuchli. Bugungi o'zbek futbolini taxminiy kelajagini qanaqa bo'ladi deb o'ylaysiz? Bu kechki. Men o'ylashimcha yaxshi bo'ladi. Hozircha endi mana sekin-sekin bilishyapti o'zi qanday ana qilish, mana hozir ko'p mutaxassislarni olib kelishyapti. Xudo xolasi yaxshi bo'lishi kerak. Men o'ylaymanki, jahon chempionatiga chiqamiz. Kozim aka, bizni
qabul qilganingiz uchun, vaqt ajratganingiz uchun juda ham katta rahmat aytamiz, minnatdorchilik bildiramiz. So'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti va uning YouTube'dagi va boshqa barcha ijtimoiy tarmoqlardagi kuzatuvchilariga fikr va tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Yo, fikr tilaklarim nima deydi? O'zbekistonimiz mana borgan sari rivojlanib boryapti mana. Bizga Alloh berdi shunda prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamma qo'llardan kelgan narsani qilyaptilar. Sportga mana beryaptilar. Alohida ahamiyat. Futbolimiz eng barqaror topsin. Shu futbolimiz yanada saviyasi kuchaysin. Jahon chempionatiga bu yil bo'lmadi, keyingi yil obyezatini chiqishiga biz tilakdosh biz. Hammamiz. Qozim aka, yana bir bor rahmat hammasi uchun. Sog' bo'ling. Rahmat sizlarga ham intervyu uchun. Rahmat.